Босоножка mni tiktirmoqchi edim. Ochilib ketib qoldimi? Ha, Rossiya ochildi. Sal yaxshi tikib beramiz, gap yo'q. Qancha bo'ladi? Aylantirib yaxshilab tikib beramiz. 50 ming so'm bo'ladi. Yo'q. A, qoqtirishchi? Siz o'zi qoqtirmoqchimisiz yo tiktirmoqchi? Qoqtirgan yaxshimi yo tiktirgan yaxshimi? Endi mustahkam bo'lsin desangiz, oldin yaxshilab qoqtirib, keyin tiktirgan. Endi ikkalasini ham qilinglar. Men yaxshilab qoqib tashlayman. Men keyin tikib beraman. Tikib beradi. Qancha bo'ladi? Birinchi marta qoqtirib tiktirishizmi? Ha, birinchi marta. Birinchi marta. Skidka bor birinchi martaga. Skidka bor. Yo'q, 50 ming so'm berasiz. 50 ming Bular so'm? qoqadilar, men tikaman. Yaxshilab qoqasiz. Yaxshilab, ha, bu Yaxshilab. Жалоба tushmagan. Tikasiz. Albatta, ya. Hop. Eng zo'r qoqadigan bu odam o'zi. Shu atrofda eng yaxshi tikadigan men. Ha. Yetsangiz bu. Yetsam bo'ldi.